Mubarak Ramazan ayı münasebeti bilen barcha turdagi islomiy hadiyalarimizni endi arzon narxlarda xarid qiling. Ushbu hadiyalarimizda Qur'on Karimni o'rganmoqchi bo'lganlar uchun elektron Qur'on kitob, Ka'ba shaklidagi maketimizdagi ajoyib naborlarimiz, pastki qismida joylamoz, koja va baxmal variantli qutilarimizga ega bo'lgan ajoyib to'plamlarimiz bor. Koja g'ilofli Qur'on kitoblari, Zamzam suvlari, elektron tasbihlari, ayollar uchun surma va xona to'plamlarimiz, qutilarimiz pastki qismida yumshoqgina bo'lgan joynamozlariga ega. Yosh bolajonlar uchun ham ajoyib Ka'ba shaklidagi maketda Qur'on Karim, tasbih hamda pastki qismida jajjigina bolajonlar uchun joynamozlarimiz bor. Asosiysi ushbu go'zal hadiyalarimizni O'zbekistonning barcha nuqtasi bo'ylab bepul yetkazib beramiz. Xo'p, qishda ancha pul ketib qoldi. Hozir 2,5 ming, 3 ming atrofida pulim bor. Ha, oldim shekilli. Oldim. 2,5 ming, 3 ming pulim bor. Spark ola olamanmi deb o'ylanib yurmanglar do'stlar. Xudo xolasa mana men borman, Mahmudjon bor, sizlarga hammasini ko'rsataman jigarlar. 2,5 ming puli borga 2018-yilgina nasiyaga beraman deyapti do'stlar. Ko'rsatgan sparklarimni hammasini xudo xolasa, hammasi desam yolg'on bo'lib qoladi, to'g'risi. Ko'pi bir 60%-70% do'stlar variantga plus bankka beraman deyapti, naqd qarzona qilib beraman deyapti do'stlar. Shuning uchun bemalol videoni oxirigacha ko'ringlar do'stlar, kanalga obuna bo'linglar. 800 ta odam qoldi do'stlar. 400 mingta bo'lishimizga demak, biz yaxshi yo'lda ketyapmiz. Kuniga 1200 ta odam qo'shilyapti do'stlar. Xudo xolasa Mahmudjon sizlar uchun xizmatda gazini bosamiz. Bu yilgi sezonda do'stlar, yilda oxirigacha 1 million qilish niyat bor. Shuning uchun bosinglar gazini. Ko'ringlar videoni oxirigacha, narxlar o'zgarmoqda jigarlar. Andijon mashina bozoridan sizlarga Spark narxlarini ko'rsatganman. O'zlar yotqilar, birinchi o'rinda sog'liq akar, temir, tersiya, uy joy, hamma narsa topiladi. Asosiy do'stlar boshingiz omon bo'lib, sog'lig'ingiz chotki bo'lsa, hamma yo'q chotki bo'ladi. O'zlar yotqilar, Mahmudjon sizlar bilan birga edi do'stlar, ro'zadorlarimizga sabr tilayman. Xudo xolasa didor ko'rishamiz. Hadush yuring do'stlar. Sog'bo'linglar. Aziz yurtdoshlar, O'zbekiston Rossiya tuda obratna avtobus xizmatini tavsiya etamiz. Marshrutlarimiz Toshkent Moskva, Toshkent Sankt-Peterburg, Toshkent Novosibirsk, Toshkent Krasnodar yo'nalishlari bo'yicha va Rossiyaning ko'plab yirik shaharlariga avtobus qatnovlari qo'yilgan. Murojaat uchun ekrandagi raqamlarga bog'laning. Do'stlar, Andijon mashina bozoridamiz. Spark narxlarini hozir ko'rsataman sizlarga. Bundan oldingi videodagilar Damas, Nexia 1, Nexia Lacetti, Malibu hammasidan chiqqan. Teparoqqa chiqsanglar do'stlar, ko'rsar bo'ladi. Bugun juma, sana 31 akalar. Kelinglar mana bozorga. Kunlarimiz sipoldi, bemalol mashinalar ham ko'payib qolgan. Narxlarni hozir kuzatamiz o'rtoqlar. Kecha Norinda ko'rsatdim narxni. Andijon bilan Nor qanaqa farq qiladi? Hammasini solishtiramiz hozir. Xo'p. Necha deylar? 2020. Ye? Ashnaqasi ham bo'lami, aka? Qanday u? 200 almashga. 2010-yilgi do'stlar mashinaga 21 kuzov bosishgan. Kuzupi yangi. Kraskasi qanaqa aka? 3-chi pozitsiya Euro, kraskalari toza. Birinchi Spark do'stlar. Oldilari ham mana bunaqangi injiq oblisovkalari bilan. Probegi qancha bo'y aka? 400 ming yurgan. Koreyski motor, gazlari bor. 3-chi pozitsiya bo'lgani uchun obyezlari ham bor akalar. Ana holati. Aka, tex pasport necha shundi? 10 mi? 10 ga 21 da. Yozilami primoy. 10-21. Yo'q. Ha? Yozlar 21. Ha. Motor, hadavoy. Korobka. Qayerdagi mashina aka? Qo'rg'ontepa tumani. Hamma yo'q zo'r ekan demoqda. Orqaga pardalar tushirilgan. Linonim qilamiz poliklari bor do'stlar. Chiqib tushish joylari tarpetka bor. Ola, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Rahmat. Mana do'stlar, ko'rasizlar holatlarini. Balonlari yangi deyapti. Yaxshi, orqa tomonlariga mana bunaqangi dubl spoilerlar pasti do'stlar, yubchikalari ko'ringlar holatini. Aka, dokument chotki, yurishtirish chotki, xudo xolasa. Bitiladi. Surxondaryoga borib keldim. Qayerga? Surxondaryoga. Oho, Surxondaryogacha borib keldi aka. Bir juft kolonka. Prosta emas, moyka poyka qilib, polibom o'zlarga mos keslar aka, ancha-muncha pardoz, mardoz qilib. Pulichi bor aka? 6000 kam bor deydi. Variantga berasizmi? 6000 kami bor, variantga kelisha olmaymiz. Barterichi. Barter qilaveramiz. Bozor qancha qildi buni? Qilishyapti. Arzon olib berasiz? Yo'lda beraman. Telefon nomeringiz? 93lik 585-88-03. Vallohi aka. O'zlarining egalaridan jigarlar olib ketamiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. 10 ga 20. Necha kamingiz? 2010. Qop qoramimi bu? Qop qora. O'rta asfalt qop.
Do'stlar, 2010 yil ishlab chiqarilgan qorasidan so'raganlarga mana sizlarga Spark yana bitta balonlarimiz Linglong do'stlar. Kraska qanaqa? Kraska kirilla kapotda petno bor, ichiga o'tmagan. Kirillada kapotda petno bor, ichiga o'tmagan. Xo'p, koreyski motor gazlari bor, gidravlik antispress, mana sizlarga holati. Do'stlar, konditsionerlari ham bor ekan, 2 mi bu? Ha, 2-chi pasi. Yurgani? Yurgani 360 ming. Motorda rasxod? Rasxodi yo'q. Adavoy, korobka. Javob. Oladi minadi. Oladi minadi. Xudo xolasa javob akalar oladi minadi gazini qo'yib bossa bo'ldi. Tonirovka arqib qo'ygan chiroyli olib, ichki salonlari, ana sizlarga chiqib tushi joylari, patolog qismlari, sixollar qilingan. Qorasidan ham bir achishga deb zakaz berganlarga o'rorasi holatlari ko'rinishlari. Aka qayerdagi mashina? Mashinasi aka. Asakani mashinasi, Asakadan juda ko'p mashina. Oh. Gaz baloni ikkitalik mana, 30 ta. Oho, bolachig'i bilan ekanda. Hozir 60 ta bo'lyaptimi shunday? 60 ta bo'ladi. Do'stlar, 60 ta gaz baloni bor, 30 taydan ikkita tepasiga mana bir qop un bemalol solsanglar bo'laveradi. Pulichi? Puli 6000, ozroq kami bor. Variantgachi? Varianti 3000 boriga chiqadi. Do'stlar, 3000 puli boriga variantga necha oyga berasiz? Bankga beramiz. Bankga berasizmi? O'zingiz bilan gaplashsiz ajaga? Bo'lmaydimi? Naqdga bozor qildimi? Yo'q. Nomeringiz? 93lik. 250 50 01. Valla aka, sog' bo'ling. Aka, achki dob chiqmabman-e, ko'z dori tuvardi quyosh to'g'risi. Olib chiqsam bo'lardi ekan. Mashinada endi borib erinyapman olishga. Xullas, murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Do'stlar, 2014 oppoq yana bitta Spark. 57000. O'ziniki. Akalar ham olgan do'stlar, shunga baraka bo'lgan. Endi uyog'ini Alloh biladi, sotgan egasi biladi. Bo'ldi aka. Kraskasini qanaqa dedingiz? Kraska uni sapochog'ida ozgina yerda bor. Sapochog'ida ozgina yerda bor do'stlar. Salonlarimiz mana sizlarga. Pozitsiya 2-chi pozitsiya, linonim qilingan, polik tashlangan, chexol tarbetgan rullarimiz mana bunaqa rullar. Ichki salon patolog qismlarining ko'rinishi, stoklarining ham holati yaxshi. Pulini ham kelishtirib chiroyli qilib beramiz demoqda. Murojaat qilaverasizlar. Yaxshi do'stlar, tonirovkalari qilingan va bu tomondan ham ko'rinishlari, chiqib tushish joylari, patolog qismlari do'stlar va balonlarimiz ham mana holatlari. Xo'p, bemalol murojaat qilib olib ketaverasizlar do'stlar. Temir metan 65 talik qozonlarini ko'ryapsizlar. Ichki salon, choklar ukam deganlarga chok qismlari yaxshi. Aka, motor, hadavoy, korobka. Dokumentlarda kamchilik yo'q-a? Xohlagan hujjat bo'ladi. Agar xohlagan hujjat bo'ladi, dokumentlarda umuman kamchiliklar yo'q. Pulini qancha deyapsiz buni? Pulini 7,5 mingdan cho'tib beraman. 7500 akalar jindi kami bor. Tashkent motor yurishtirishda kamchilik yo'q. Bering variantga. 1-2000 yetmay qolsa nasiya qilib beraman. Ajdaniyasi mayli 1-2000 yetmay qolsa beramiz, deyapti do'stlar. Telefon qilaverasizlar. Bozor qildim aka. Qilishdi. Nech pul? 39. Unaqa 68 berishdi. Nomeringiz? 93li. 441 61 66. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. 14 yurgani qancha? 1400. O'zinikimi? Qabul. O'z nomingizda mashina? Yo'q. Kreditlar. Dokumentiga javob. Hujjati behijolat. 14 97 ming yurgan, hujjatlari behijolat, rangi oppoq, tozami bu? Bir qarich petlov. Qayerda bor aka? Mana shu yerda ozgina. Mana. Aha. Bor, chekasida bor. Changi qo'ygan. Yurishtirish qanaqa aka? Motor rasxod, pasxodlar yo'q-a? Do'stlar, Mahmudjon kanalidan ko'pchilik so'raydi-ku, barcha mashinalarni ko'rsat dedi do'stlar. YouTube kanalimizda chiqmagan, ulgurmagan do'stlar, boshqa mashinalarni carselon.uz saytida sizlarga ko'rsatamiz do'stlar. Qanaqa qilib kiraman deb ko'pchilik savol berishi mumkin do'stlar. carselon.uz saytiga do'stlar, opisaniyada yozyapsizlar, mana qanaqa mashina kerak, shunaqa mashina degan gaplarni kommentariyada do'stlar, silka qoldirganman. Ko'k yozdi do'stlar, ustiga bosasizlar, o'sha orqali kirib borasizlar do'stlar. U yerda 3 ta til bor: o'zbek tili, rus tili, ingliz tili. O'zbekdan tanlab bemalol qanaqa mashina kerak bo'lsa, hammasidan do'stlar bor. 100% ishontirib o'taman do'stlar, YouTube'da ko'rsatmagan arzon mashinalarni carselon.uz saytida do'stlar ko'rsatib o'taman. Mana bu joyda do'stlar, qanaqa qilib kirish, qayerga yozish, hammasini ko'rsatganman do'stlar. Klassni bosib qo'yinglar, videoda davom etamiz. Obязательно kiringlar do'stlar. Rahmat hammaga. Yo'g'im. ABS tormozlari bor do'stlar, 2-chi paysa konditsionerlari bor ekan. Motorlari endi
Behijolat bo'lsa kerak, aka. Gazichi, gazi bor ekan do'stlar. Endi Spark'lar benzinga yuradi, muammo emas. Pultlari bor do'stlar, medical pultlari. Salonlarimiz ukam deganlarga, ana sizlarga salonlar. İkinci pozitsiya, linonun polik, tarpetka, orqa tomon ko'rinishi, patolog qismlari, stoykalarini ham ko'ryapsizlar do'stlar. Orqalari ana sizlarga tonirovka qilingan. Murojaat qilib olib ketaverasizlar akalar. Boy aka puli qancha? 7700 akalar kami bor ekan. Temir metan 65 talik qozonlari, choklari ko'rinishi, patolog. Variantga berasizmi? Bankga beramiz yetmagan aka. O'z bilan gaplashsa bo'lmaydi narsaga. Anjaninglar, anjaninglar. Maslahat qilamiz odamiga qarab. Ana do'stlar, telefon qilib so'rayapsizlar. Bozor nech pul qildi aka buni? Aka buni 7000 bo'lib berishyapti. Bermaymiz. 7000 qutakar berilmadi. Nomeringiz? 94 aka. 436 0011. Do'stlar, iloji boricha naqdga gaplashamiz. Mabodo telefon qilaverasizlar, maslahat qilib, narsiyani ham bir qator gaplashib ko'ramiz. Hozir nomerga murojaat qilasizlar aka. Bozoringiz bersin aka. Xo'sh, bu ham boy aka reklamaga. Necha yoz buni yo'li? Pulini qancha deyapsiz? 6.5 kraskalari chi? Bozor qildimi? Do'stlar, narxni eshitdinglar, 11 ekan, 6.5 kam bor deyapti. Ruxsat berganda nomerlarini olib berardim, gaplashaverasizlar. Motori qanaqa ekan? Koreyski bo'lsa kerak bu. Mana koreyski. Yana bitta Spark, jigarlar. 11 kraskasi chi? Yurgani qancha? 2011 mashetta kraskasi bor, 215 ming yurgan, 14 razmer balon do'stlar. Qayerdagi mashina aka? Dokumentlari joyidami? Mana do'stlar, Asakani mashinasi, pozitsiyasi 2-pozitsiya, linonum polik chihol, stoklarini ham ko'ryapsizlar, eshiklarimiz ko'rinishi, tarpetka, orqa tomon patolog qismlar. Bemol murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketasizlar. Aka, motor xadavoy, korobka. Zo'r. Motor xadavoy, korobka, hamma yo'q zo'r. Aybi yo'q do'stlar. Koreyski motor, gidravlikalari bor, antipress, ana holatlari. Murojaat qilib olib ketaverasizlar. Bu yerda kimlar bo'lgan? Qancha yurgandingiz? 215. 215 ming yurgan do'stlar. Asakani mashinasida shekilli. Telefon qilaverasizlar, hamma. Yoqsirab qopdi eshik. Ichlarini ham ko'ringlar holatlarini. Spark 2-chi pozitsiya o'zining egalaridan. Asakadan dedi shekilliga adashmasam. Temir metan 65 talik qozonlarimizni ko'ryapsizlar do'stlar. Holati, patolog qismlari, tepa tomondan ko'rinishi, chap tomondan holati, o'ng tomondan nima kerak ko'rinishi. Bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib, olib ketamiz do'stlar. Xo'p, jigarlar. Aka, puli qancha? Variantga berasizmi? Do'stlar, 6000 kami bor, variantga bera olmaymiz, faqat naqdga. Bozor qildimi? Qancha sir bo'lmasa? 5500 qildi bermaysiz bugun. Nomeringiz aka? 99lik 209 9314. Haligacha mo ajdaniyasi bormi, birar hafta, 2 haftaga mol qo'yimiz sotib, unaqalarga beraveramiz. Nomerga telefon qilasiz, aytdingizmi nomeringizni? Bemalol murojaat qilinglar do'stlar, kamini qilib beramiz, kam chiroyli qilib bermaganini aytdi. Ajdaniya bir hafta, ikki hafta sotadigan narsalar bo'lsa, dirs-dirs sotib, o'zicha gaplashaveramiz. Sog' bo'ling aka. Kapotida petnosi bor. Yurgani qancha? 230 ming. 3-chi pozitsiya ekan. 230 ming yurgan, 2013 pozitsiyasi, 3 kapotida petnosi bor jiyan demoqda. Avtomashina mana sizlarga yon tomonlardan ko'rinishi do'stlar, o'zini o'sha zavodskoy sakadiskalari bilan ABS tormozlari bo'ladi bunda. Aka, qayerdagi mashina? Shahardagi. Shahar, dokumentlar joy-joyda. Hujjat joy. Motor, xadavoy, korobka. Mashina gap yo'q. Qayer mina? Do'stlar, xudo xolasa mashina tayyor, rasvodlar yo'q, minada xolos. Toshkent motor aytgandek ABS-lari bor do'stlar, gazlar o'rnatilgan, benzinga yuradi. Yaxshi, qayerdagi mashinani? Shahar, 14 razmer balonlar, tonirovkalar qilingan, ichlari anaslarga holat ko'rinishlari, tarpetka, magnitofon piyani, ichki holat, patolog qismlari do'stlar, sizning chihol, linonum, stoklarini ko'rish.
Xullas kelib ko'rib olib ketaverasizlar va bu tomondan mana chiqib tushgan joylari, holatlari, patologlari. Aka jonlarim, telefon qilaverasizlar. Bog'lasa chiroyli qilib beraman demoqda. Mana. Dokumenti ham bugun olsanglar agar bugun bitadi. Natarsi sanasida gaplashamiz. 65 tarix temir gazlari bor. Mana. Endi yosh katta odam ekan do'stlar, ko'pam savol berib qiynamadim akani. Ro'zani kunida ro'za og'iz bo'lsa deb. Zapas balon, damkrat hammasi joy-joyida. Bo'ldi aka. Boy aka, puli qancha? 7300 kam bor. Variantga berasizmi? Yo, naq keramiz. To'lka naq. Bozor qildimi buni? Qilyapti. Hech kim bilmaydi. 68 beraman. 6840 takar berilmabdi. Murojaat qilib olib kelaverasizlar. Yechil aka, bo'ldi. Nomeringiz? 93. 069 15 00. 93 069 15 00. 3-chi pozitsiya, do'stlar. Chist 3-chi pozitsiya. Telefon qilib olib ketasizlar. Mana dokument ham yo'lda javob shaharda mashinasi demoqda. Hali olga chiqib ko'ringlar. Gaz umuman ko'rmagan. Yo'q. Do'stlar, 2018 ukam benzin yurgan deyapti, umuman gaz ko'rmagan. Tozami bu yo bormi? Qayerda bor? 30% 40% kraskasi bor, ichiga o'tmagan. Yurgani chakin? 70000. 70000 yurgan balonlarimiz 14 akalar. Mana holatlari. Old orqa yaxshimi aka? Zapaskalari ham tushmagan, old orqa yaxshi, zapas, damkrat hamma yo'q joy-joyida. Tonirovka qilingan do'stlar, ichlari ham mana sizlarga ko'rinishlari holatlar. Pozitsiya akalar 2 ekan. Probegini qancha dedingiz? 8 ham ekanmi bor. 8 aka, oldin tortib qo'ying, ochiq ekanmi? 70000 yurgan ekan. 70000 yurgan do'stlar. Pulini hozir yana so'rayman. Habezlari bor, Toshkent motor, xullas ko'raverasizlar. Aka, yurish-turishda kamchilik yo'qmi? Motor, haddavi, korobka. Javob, dokumentlari ham bitib turadi. Rasmiy. Ozmoz yetmay qolsa, variant ham ketadi. Necha puli bo'lsin variant? 3000. 2500. Bo'laveradi. 2000. Bo'laveradi. 1000 chi 1000. Yo, bo'lmaydi. Do'stlar, 2000 puli borgan, mana sizlarga variantga bir atishga beraveraman, demoqda balonlari ham kumxo ekan. Naqdga bozor qildimi? 68. 68 ga berilmayapti do'stlar. Nomeringiz aka? 93. Aha. 003 0102. 003 0102. 93li dedingizmi? Ha, 93. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. 2018 yilga moshina kim minaman deyapti aka. Mana variantga telefon qilib olib ketaverasizlar. Buyurib kelyapsiz. Ariqa kiraman. Max puliga berib yuborasiz. Yo'q. Max bozorida do'stlar, Lada X-Ray mi bu? Lada X-Ray 2019 yilda ishlab chiqarilgan. Qop-qora do'stlar, mana sizlarga avtomashina. Rossiyskiy o'rtoqlar bu, tonirovka qilib qo'ygan. Kraska qanaqa shab? Kraska petnosi bor. Qayerda? Toshkentgacha qancha joylar? Ha, chaqa-chuqa joylarda petnolari bor, o'zining zavodskiy sakadiskalari bilan. Do'stlar, tonirovka qilib qo'ygan, chiroyli qilib qo'ygan. Nima bo'lyapti aka, nima bu ochilmayapti? Atpechatkam. Mana do'stlar, linonim, chekol, ana ko'rinishlari, holatlari. Xo'p. Probega 75000. 75000 yurganmi? Meshlamayapti. 75000 yurgan o'rtoqlar, avtomashina bar, tarpetka, orqa tomonlari, pataloglari. Aka, texnik holat qanaqa? Go'zal. Motor, xadavoy, korobka. Javob. Hozir propani bor. 4-chi pakadagi. Nechtali u? 48-li. Qancha yurasiz mashina? Yangi. Men to'ldirganim yo'q. Ha. 10 ta quyib yuribman. Hech bitlar chiqmayapti shekilligan. Hidi yo'qmi? Hidlari xudo xolasa yo'q do'stlar, propanda. Ukam go'zal deyapti. Aka, motor obyomi qanaqa edi buni? 1.8mi? 1.8 motorlari bilan mana do'stlar ko'rayotgan bo'lsalar holati. Abiz-mabiz hamma yo'q bor ham bunda. Hamma yo'q bor ham. Buni yoping, bitta basharasini ko'rsataylik akalarga. Istarasini bir ko'raylik ukam deganlarga Lada X-Ray. Puli qancha buni? 12000 variantga berasizmi? Barterchi. Agar narxini berasiz. Bozor qancha qildi bozor? 10300 ga bermayapti. 10300 tipda agar berilmayapti. Nomeringiz? 93li. 427. 427. 19.00. Birodarlar, murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Telefon qilaverasizlar. Sog' bo'ling akam.
Kaplaşağımız var. Brodarlar, tozasidan bratishka deganlarga 2011 ga 12 stalnoy svetda do'stlar Captiva so'ragan bratlarga, ha, sizlarga avtomashinaning ko'rinishi. Kraskasi ukam toza deyapti. Balonlar 18. Probega qancha edi aka? Probega 130 000 yurgan. Yurish turishda kamchiliklar yo'qmi? Chiqadi kamchiligi, rasxodi 1 so'm binosi. Gazichi gazi. Gazi bor. Gazlari bor do'stlar, hech qanaqa rasxod pasxodlari yo'q, yurish turish imkon deyapti kafolat. O'zlari nomida muammosi yo'q. Salondan bir qo'l olingan do'stlar. Mana ichlarini ham ko'rdilar. Tirnalgan joyi ham yo'qmi? Video registrator, zadniy vid kamera, hamma yo'q ekan, chotki deyapti. Bemalol murojaat qilaverasiz. Ichlarini ham mana sidinglar sidi 7 polik ekalar shikoyatlar. Vertolyot ham sizlarga podarok ekalar. Ichlari, holatlari, ko'rinishlari, tepada luklari bilan ekan. Bemalol. Pulichi? 6000 kami bor. 6500 akalar kami bor. Murojaat qilib olib ketamiz. Mana. Aka, variantga? Variantga 10000 puli bo'lsa, berib yuboramiz. Hali oy-moy 5% bez nichu. Nechaga berasiz? 6 oy, 5 oyga beraman. 6 oy, 5 oy. Biz variant bez nichu. Bank biror yilga olaman desa, bank ham qilib yuboraman. Bartir ham bor. Bartir. Yaxshi. Bartir qilaveramiz. Bo'laveradi do'stlar, murojaat qilasizlar. Nomeringiz ayting. 94 855 0009. Akalar, bemalol murojaat qilib olib ketamiz. Bittasi amerikanka, bittasi bez amerikanka. Yili necha kam uni? Yili 15, hozir 150 yurgan. 2015 kraskasi toza, polni navrat qilib qo'yganmiz, 150 ming yurgan. Gentraga qiziqqanlar. 3 emay bu? 3mi? 3, 3. Mana do'stlar, balonlarimizni ham ko'rdilar. Ho, bosta mashina pozitsiya, uch avtomat korobka yetdi. Polik, Aqua Print, saf shipkalari. Mana bunaqa. Surgut, chihol, stokerlarni ham ko'ryapsizlar. Polni avtomashinaning holati do'stlar. Aka, yurish turishda kamchilik yo'q-a? Kamchilik hech qayerda yo'q, kamchilik. Oladigan, minadigan 15 akalar, bir so'm kamchiligi yo'q. Mana holatlari. 15 minga ol, desangiz boshqa yerga. Nima deysiz? Shunki, vashshi ekan aka, shunki. Gup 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 deyapti. Xullas, sana sizlarga mashina 15. Voy tili qani buni. Mana do'stlar tili. Xo'p, 3-chi paketning gazlari bor, oldilari. Endi mashina do'stlar Gentra yurish turishda umuman kamchiliklar yo'q ekan demoqda. Puli? Puli qancha puli? Puli 13500 kami bor. 13500 birodarlar kami bor. Ko'rishar mumkin holatlarini. Choklari mana bunaqangi ko'rinishi. Variantga berasizmi? Variantga 8-9 puli bo'lsa, 5% bezni. 8-9 puli bo'lsa, foizsiz qilib nasiyaga berib yuboraman ukam demoqda. Buni yilichi aka? Buni yili 2014. 14. Kraskasi? Kraskasi petnosi bor aslida do'stlar. Orqa tomonda petnosi bor ekan do'stlar, 170 ming yurga. Pol shuka deyapti, yurishda ushla kamchiliklar yo'q. Dokumentlari joy-joyda ekan. Ana do'stlar, ichlarini ham ko'rinishlari, holatlari, orqa tomondan ham ko'rinishi, patolog qismlari, yon tomon ko'rinishi. Pulini qancha deyapsiz buni aka? 11000 kami. 11000 akalar kami bor. Variantchi? Variantdan kelishaveramiz, yaxshi bolalar bo'lsa. Boshlanish to'lov 5000, 6000 puli bo'lsa do'stlar, murojaat qilaverasizlar. Xohlay mana buni oling akalar, uchini. Xohlay bu do'stlar, buni ham variantga, buni ham variantga naqdga gaplashaveramiz. Nomerlaringiz 94 855 0009. Hozoringiz bersin aka. Mononga nechta pul bo'lish kerak edi? 10 10 9 10 8. 8000 dollar buni olsanglar aka, variantga narigini o'sha 5000 dollar ukam variantga deyapti, beraveramiz. Xohlang naqdga, ikkalasi ham navro chinni, yurish turishi chotki deyapti, kraskasi toza ekan.